xabaringiz bor o'tgan 2020 yilda qashqadaryo navoiy viloyati hamda farg'ona vodiysidan rossiya federatsiyasiga pomidor va qalampir eksporti uchun taqiq qo'yilgan edi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi hamda rossiyaning rossxnador xizmati o'rtasida olib borilayotgan muzokaralar natijasida ma'lum muddatdan so'ng taqiq yumshatilib jami 34 ta korxona eksport qilish huquqiga qayta tiklandi joriy yilning o'n to'rtinchi aprelidan boshlab esa yana o'n yettita korxona pomidor mahsulotini eksport qilishiga ruxsat berildi hozir shu haqda respublika bo'ylab olib borilayotgan qat'iy fitosanitar tekshiruvlar hamda o'simliklar karantini chegara maskanlaridagi nazorat tadbirlari xorij bozorlariga sifatli meva sabzavot hamda o'simlik mahsulotlarining eksportga yuklanishida muhim omil bo'lmoqda shuningdek ikki davlat karantin xizmatlari rahbariyati ishtirokida o'tkazilayotgan qator muzokaralar ham eksportyor korxonalar sonining ortishiga xizmat qilmoqda hozirda qashqadaryo navoiy viloyati hamda farg'ona vodiysidan jami ellik bitta korxona pomidor va qalampir mahsulotini rossiya federatsiya eksport qilishi mumkin ushbu ro'yxatga kirmoqchi bo'lgan korxonalar esa ma'lum talablar va bosqichlarni bilishlari maqsadga muvofiq rossiya davlatiga pomidor va bulg'or qalampir mahsulotini eksport qilmoqchi bo'lgan navoiy qashqadaryo va farg'ona viloyatida joylashgan issiqxonalar Rossiya rosa ro'yxatidan o'tishlari talab etiladi buning uchun hududiy karantin inspeksiyasiga murojaat qilishlari va ushbu murojaat asosida davlat karantin inspektiori issiqxona haqidagi ma'lumotlarni shakllantirish uchun issiqxonaga boradi olingan ushbu ma'lumotlarni esa o'z inspeksiyasiga yuboradi aytish o'rinliki mamlakatning eksport xususan agrar sohada mavqeini oshirishda hududlarimizdan yuklanayotgan mahsulotlarning sifatini ta'minlash muhim o'rin tutadi importyor davlatlarning talablari asosida mahsulotni kalibrlash saralash markirovka hamda sifatli qadoqlash esa meva sabzavot mahsulotlariga nisbatan ishonchni oshirib xaridor mamlakatlar sonini ko'paytiradi